Maymana bozorining quruq meva rastalarida Foryobning uzoq va yaqin hududlaridan olib kelingan mayizning turli xillari odamning havvasini keltiradi. Bozori yurishgan savdogarlar xaridorning xaltasini to'ldirishga shoshadilar. Ammo mayizlar orasida qizilining narxi bu yil o'tgan yilga qaraganda kamida 20% oshgan. Nazar va yildagiga bu yil mayiz kamchin. Narxlari qanday bo'ladi? Nima uchun? Solik kelgan mayiz kamchin bo'lgan. Bog'lar uncha hosil bergan emas. Narxlar 600, 500, 700 qizil mayiz. O'tgan yil 450, 500 rupa yaxshi mayiz beradi. Istifoda ham kam, hosilot ham kam. Mardim bu dujasi ham kam bo'lib qolgan. Qizil mayiz qimmatlashishiga bir necha sabab bor. Bir tomondan yil quruq kelib suv tanqis bo'lgan bo'lsa, ikkinchi tomondan mintaqalar notinchligi bois bog'dorlar uzumni mayiz qila olmaganlar. Bog'dorlar narxning oshganidan rozi bo'lsalar ham, mayizdan har yilgidek daromad qo'lga keltira olmayaptilar. Bozorlar maqsad nisbatan yaxshi, maydonlar orom emas. Biz bizani mintaqalarimiz norom. Mardim ko'pisini bog'lay sotdi bog'ini. Yuzum mayiz qilolmadi, yuzumlar sotdi, yuzum arzon edi. Nisbatan dehqonlar nus qilib foyda qilgani yo'q. Bundan tashqari turli kasalliklar ham hosilning kamligiga sabab bo'lgan. Bog'dorlar davlat vaqtida yordam berganida hosillari yaxshiroq bo'lardi deyishadi. Bog'im bor, yilda ziroat vaqtiga davoni bermaydi, pokiza qaynab rasi bo'lib ketadi. Kuraska mana shu mayizni chiriyamas o'sha qaynamadan bo'ladi. Salpar bermaydi, savrdan ishlaysiz buni. Suvga undan ari sonra oxir choqqa suv ketirib kam ketiradi. Ular ziroatga davon bermasa sonra uni qaynama bo'ladida. Chang urib qaynama rasi bo'lib ketaman bunda bo'lib chirik bo'lib. Dehqonchilar ham ko'z bilasiz, bu yil bo'lmadi. Foryob ziroat idorasiga ko'ra, bu yil uzum bog'laridan kamida 50 ming tun hosil olingan. Ammo bu miqdor kutilganidan oz. Bu hosilning qanchasi mayiz qilinishi ma'lum emas. Shuningdek mas'ullar bog'dorlik mahsuloti uchun bozor topishga harakat qilinayotganini ma'lum qildilar. Foryobda 7000 hektar uzum bog'i bor. Hozir bu shug'ul bilan minglab kishi band va shuning ortidan kun kechiradilar. Uzum ko'p suv talab qilmasligi va boshqa mahsulotdan qimmat bo'lgani uchun oxirgi yillarda ko'pchilik aholi boshqa shug'ullarini tark qilib ana shu sohani tanlamoqdalar. Shafi Begoğlu, BBC, Maymana.